57 masalani bajaramiz. Aylanma jarayonlar issiqlik mashinalarining foydali ish koeffitsiyenti 11.57. Masalaning shartini o'qiyman. Modda miqdori 1 mol bo'lgan 300 Kelvin haroratdagi va 0.1 megapascal bosim ostidagi 2 atomli ideal gazni o'zgarmas hajmda 0.2 megapascal bosimgacha qizdirildi. Bundan keyin esa gaz boshlang'ich bosimgacha izotermik kengaydi va so'ngra boshlang'ich hajmi V1 gacha izobarik siqildi. Siklning grafiki tuzilsin. Siklning xarakterli nuqtalari uchun gazning harorati T va uning termik foydali ish koeffitsiyenti aniqlansin deb bizdan so'rayapti. Demak, ma'lum bir miqdordagi gaz berilgan. Gazning miqdori 1 mol. Uni boshlang'ich temperaturasi 300 Kelvin. 300 Kelvin. Va boshlang'ich bosim esa 0.1 megapascal. Keyingi bosim berilgan bizda 0.2 megapascal. Bizda so'rayaptiki, siklning grafiki tuzilishi kerak. Siklning xarakterli nuqtalari uchun gazning harorati T va uning termik foydali ish koeffitsiyenti topilsin. Foydali ish koeffitsiyenti va kerakli nuqtalar uchun temperatura aniqlanishi kerak. Keling, birinchi mana bu aylanma jarayonning grafikini chizamiz. Grafikni chizish uchun masalaning shartidagi jarayonlarni ko'ramiz. Birinchi bo'lib, buni biz keling bosim va hajm koordinatasida aylanma jarayonni tasvirlaymiz. Bosim va hajm koordinatasida. Birinchi mana bu miqdordagi 2 atomli ideal gaz erkinlik darajasini ham biror joyda yozib qo'yasiz. Erkinlik darajamiz necha bo'ladi? 5 ga teng bo'ladi. 1 mol miqdordagi gaz birinchi bo'lib o'zgarmas hajmda P1 dan P2 bosimgacha qizdirildi. Xo'p, demak o'zgarmas hajmda mana shu nuqtalardan olamizda. Bu nuqtamiz aytaylik biz uchun P1 bosim bo'lsa, P1 bosimdan P2 bosimgacha izoxorik jarayon yuz berishi kerak. O'zgarmas hajmda izoxorik nima qilindi? Izoxorik qizdirildi. Hozircha nima qilmaymiz? Strelkani qo'ymay turamiz. Ko'rsatkichni 1 dan 2 ga o'tdi. Undan keyin P2 bosim bu. P2 bosim e'tibor beramiz. 0.1-0.2 bo'ladigan bo'lsa, intervalni ham nima qilasiz? Bir xil qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu nuqtamizni balandroqdan qo'yamiz. Intervallar bir xil bo'lsa, mana bunda. Mana P1 bosimdan P2 bosimgacha qizdirildi. Bundan keyin esa gaz boshlang'ich bosimgacha izotermik kengaydi. Izotermik kengaygan bo'lsa, mana bunday holat bo'ladi. Izotermik boshlang'ich izotermik kengaydi ma'lum bir hajmgacha. Mana bu hajmni biz V1 desak, sovutgichni biroz surib turamiz. Koordinatani cho'zamiz. Izotermik biror bir hajmgacha nima qilindi? Kengaytirildi deyiladi. Kengaytirildi va nihoyat so'ngra boshlang'ich hajmi V1 gacha izobarik siqildi. Izobarik bo'lsa,
Unda bosim o'zgarmasdan boshlang'ich hajmgacha qaytish kerak. Mana grafikimiz. 3-nuqta, 1-nuqta. Agar mana bu aylanma jarayonni issiqlik dvigateli deb oladigan bo'lsak, aylanma jarayon issiqlik dvigatellarida soat strelkasi yo'nalishida yuz berishi kerak. Ishchi jismning holati soat strelkasining yo'nalishi bo'ylab o'zgarishi kerak. Ya'ni strelkani soat harakatining yo'nalishi bo'ylab qo'yamiz. Bu biz uchun nima bo'lar ekan? Issiqlik dvigateli bo'ladi. Mana shu issiqlik dvigatelining nimasini aniqlashimiz kerak? Foydali ish koeffitsiyenti, ya'ni termik koeffitsiyentini aniqlashimiz kerak. Xo'p. Unda mana bu aylanma jarayon. Biz hali keyinroq Carnot siklini o'rganamiz. Ideal issiqlik dvigatelining nimasi? Aylanma jarayoni, ya'ni siklik jarayon hisoblanadi. Ikkita izoterma va ikkita nimadan tashkil topgan? Adiabatadan tashkil topgan siklik jarayon, aylanma jarayon. Bu esa Carnot sikli emas, qandaydir sikl. Bitta izotermadan, bitta izoxoradan va bitta nimadan tashkil topgan ekan? Izobaradan tashkil topgan ekan. Bu sikl bo'yicha ishlaydigan issiqlik mashinasining nimasini aniqlaymiz? Foydali ish koeffitsiyenti. Foydali ish koeffitsiyentining ta'rifi foydali ishning sarflangan ishga nimasi nisbati hisoblanadi. Foydali ishimiz A foydali deymiz. Sarflangan ishimiz biz uchun nima hisoblanadi? Isitgichdan berilgan nima? Issiqlik miqdori. Isitgichdan berilgan issiqlik miqdori, mana bu esa foydali nima? Ish. Ya'ni bir sikl davomida bajarilgan ish. Gazning tashqi kuchlarga qarshi bajargan ishi. Bir sikl davomida gazning tashqi kuchlarga qarshi bajargan ishini topish uchun termodinamikaning birinchi qonunini yana bir marta eslaymiz. Qarang. Termodinamikaning birinchi qonuni delta Q teng bo'ladi du plyusda delta nima? A. Mana bu yerda aytganmizki, endi mana shu narsani termodinamikaning birinchi qonuniga asosan berilgan issiqlik miqdori, ichki energiyaning o'zgarishi va ishchi jismning yoki gazning sistemaning tashqi kuchlarga qarshi bajargan ishiga sarflanadi. Unda keling, mana bu issiqlik miqdorini kim beradi? Kim beradi? Isitgich beryapti. Ishchi jismning nimasi o'zgaradi? Ichki energiyasi o'zgaradi. Bir sikl davomida hisoblaymiz buni. Buchi ish bajariladi. Endi qarang. Bir sikl davomida gaz, ya'ni ishchi jism holatini birinchi nuqtadan boshladi-da, yana birinchi nuqtaga keldi. Unda bu nuqtada temperatura bir xil bo'ladi. Temperatura bir xil bo'lsa nima bo'ladi? Nima bu? Ichki energiyaning o'zgarishi 0 bo'ladi. Unda ichki energiyaning o'zgarishi bir siklda 0 ga teng bo'lsa, berilgan issiqlik miqdori nimaga teng ekan? Ishchi jismning bir siklda bajargan nimasiga teng ekan? Ishiga teng ekan. Xo'p, unda mana bu yerga nima qo'yishimiz mumkin? Ishni o'rniga nima qo'yishimiz mumkin? Bir siklda berilgan nimani qo'yishimiz mumkin? Issiqlik miqdorini qo'yishimiz mumkin. Unda eta foydali ish koeffitsiyenti teng bo'ladi delta Q teng Q ko'paytirilgan 100%. Biz qidirib ko'ramiz nimani? Birinchi, isitgich ishchi jismga issiqlik bergan nimani qidiramiz? Issiqlik miqdorini qidiramiz. Xo'p, qayerdan boshlangan edi? Birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga o'tishni ko'ramiz. Birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga o'tishda izoxorik qizdirildi deyilyapti. Ish bajarmayapti-da, sistema
nima qilinyapti? Sistemaga nima berganmiz? Issiqlik berganmiz. Qayerdan beramiz bu issiqlikni? Isitgichdan beramiz. Demak, mana bu yerda nima qilganmiz? Sistemaga issiqlik berganmiz. Sistemaga issiqlik berganmiz. Strelkani ichkariga qarab qo'yamiz. Sistema issiqlik olgan. Ishchi jism. Xo'p, mana bu yerga qaraymiz. Bunisiga qaraymiz. Izotermik nima qilindi? Izotermik kengaydi. Izotermik kengaygan bo'lsa, albatta ichki energiya o'zgarishi yo'q bu yerda. Ish nimani hisobida bajarilyapti? Yana isitgichdan berilgan issiqlikni hisobida. Bu yerda ham issiqlik berilgan. Ikkita joyda qayerdan isitgich energiya olyapmiz? Isitgichdan energiya olyapmiz. Xo'p, uchinchisini ko'ramiz. Xo'p, bu yerda izobarik siqilgan. Izobarik siqilgan bo'lsa nima bo'ldi? Xo'p, hajm kichraydi. Hajm kichraygan bo'lsa, bosim o'zgarmagan holda hajm temperaturaga nima? To'g'ri proporsional. Hajm temperaturaga to'g'ri proporsional bo'lsa, tashqi kuchlarga qarshi nima? Tashqi kuchlar ishchi jismning ustida nima qildi? Ish bajardi. Undan tashqari nima qildik? Ichki energiya kamaydi. Tashqariga nima qilganmiz? Issiqlik berganmiz. Ya'ni nima qildik? Ishchi jismni nimaga tekkizib oldik? Sovutgichga tekkizib oldik. Tashqariga berilgan issiqlik miqdorini strelka bilan tashqariga ketdi deymiz. Ikkita joyda isitgichdan nima olganmiz? Issiqlik olganmiz. Izobarik va izotermik jarayonlarda, izobarik jarayonda esa sovutgichga nima berdik? Energiya berdik. Xo'p, endi nima hisoblaymiz? Foyda va sarfni hisoblaymiz. Xo'p, birinchi nimani hisoblaymiz? Foyda. Ya'ni bir siklda nima qilingan? Bajarilgan ish. Bir siklda bajarilgan ishni hisoblashimiz uchun bir sikldagi to'liq nimani hisoblashimiz kerak ekan? Issiqlik miqdorlarini nima qilib chiqamiz? Qo'shib chiqamiz. Ya'ni mana bu geometrik jihatdan mana bu sohaning yuzasi. Lekin bu sohaning yuzasini topishda ozgina nima sarflanadi? Vaqt sarflanadi. Ikkita tomoni to'g'ri burchakli, uch burchakniki, uchinchi tomoni nima bo'lib turibdi? Gipotenuza bo'lmasdan giperbol holatda o'tyapti. Shuning uchun qandaydir funksiyada hisoblashimiz mumkin. Funksiyada hisoblash mumkin. Lekin bizda osoni mana bu yo'l orqali topish. Ya'ni bir siklda sarflangan issiqlikni hisoblaymiz. Q1 mana bu issiqlik miqdori bo'ladi. Q1 Q2 mana bu yerdagi issiqlik miqdori va Q3 mana bu yerdagi nima hisoblanadi? Issiqlik miqdori hisoblanadi. Uchalasini nima chiqishimiz kerak ekan? Qo'shib chiqishimiz kerak ekan. Bir siklda hosil bo'lgan issiqlik miqdori hisoblanadi. Bir siklda hosil bo'lgan issiqlik miqdori. Xo'p, unda Q1 qanaqa jarayon? 1 dan 2 ga o'tish izobarik jarayon. Ish bajarilmaydi, sistemaning nimasi o'zgaradi? Ichki energiyasi o'zgaradi. Ya'ni berilgan issiqlik miqdori, mana pastidan yozib qo'yamiz. Q1 faqat ichki energiyaning o'zgarishiga sarflanadi. I taqsim 2 hajm bizda ichki energiyaning o'zgarishini nima orqali belgilaymiz? P1 P2 minusda P1 deymiz. Hajmni topish qiyin emas. Mendeleyev labirant tenglamasidan topishimiz mumkin. Boshlang'ich hajmni. Xo'p, Q2miz qanday jarayon? Izotermik. Q2miz izotermik jarayon. Bu yerda berilgan issiqlik miqdori qayerga sarflanadi? Ishga sarflanadi. Izotermik jarayonda bajarilgan ish qanday topiladi? M taqsim mu R ko'paytirilgan T1 T nuqtamiz mana bu farqi yo'q. Ikkinchi nuqtadagi temperatura
ikkinchi nuqtadagi temperatura va o'sha boshlang'ich temperatura T2 deymiz. Natural logaritmda V2 taqsim nima bo'ladi? V1 bo'ladi. Keyingisi Q3 energiyamiz. Q3 energiyamiz mana bu yerda izobarik ravishda yuz berdi, to'g'rimi? Ichki energiyaning o'zgarishi va nima bo'ladi? Ishga sarflanadi. Bu yerda siqilish bo'lganligi uchun ichki energiyaning o'zgarishi I taqsim 2. Ichki energiyaning o'zgarishini hajm orqali ifodalaymiz. P1. Keyingi hajm nima hisoblanadi biz uchun? V1. Boshlang'ich hajm esa nima? V2 hisoblanadi. Plyusda bajarilgan ish esa bajarilgan ishimiz P1 ko'paytirilgan, keyingi hajm V1 minusda nima? V2. Ish nima? Manfiy bo'ldi. Chunki ikkinchi hajm kam. Bu ham nima hisoblanadi? Manfiy. Ya'ni manfiy. Mana bu qiymat nima chiqadi? Nima degani u? Ya'ni kim sistema tashqariga nima bergan bo'ladi? Issiqlik bergan bo'ladi. Issiqlik olmagan u. Tashqariga issiqlik berganini tushuntirishimiz mumkin. Unda hammasini hisoblaydigan bo'lsak, hozir bizda nima yo'q? V1 hajm yo'q. V1 hajmni Mendeleyev Klapeyron tenglamasiga asosan P1 V1 M taqsim mu R T1 orqali agar V1 topsangiz P1 mu taqsim M R T1 bo'ladi. Yana qayerda noma'lum kattaligimiz bor? Xo'sh, qayerda noma'lum kattalik bor? Xo'sh, mana bu yerda yana bitta shart qo'yib qo'yamiz. T2 bilan T3 bir-biriga nima hisoblanadi? Teng. T2 bilan T3 bir-biriga teng hisoblanadi. Bu izotermik jarayon yuz bergan bu yerda. Shundaymi? Surat bilan mahraj almashtirib. Mana buni surat bilan mahraj almashtirib qoldi. Albatta tekshirib turishingiz kerak. MR T1 T1 ko'paytirilgan nima bo'ladi? Yo'q. Keyingi masalamiz nima qatnashyapti bizda? Hajm qatnashyapti va T2 temperatura qatnashyapti. To'g'rimi? T2 ni topishimiz mumkin. T2 ni topishimiz uchun yana Mendeleyev Klapeyron tenglamasidan T2 ko'paytirilgan V1 gazning holatiga e'tibor beramiz. Bosim o'zgardi-da, hajm o'zgarmagan. V1 teng M taqsim mu R T2. Mana bu yerdan nima topasiz? T2 temperaturani topasiz. T2 temperaturani topsak, P2 V1 M ko'paytirilgan mu M ko'paytirilgan nima hisoblanadi? Yana nima kerak edi bizda? V2 hajm kerakmidi? V2 hajmni topishingiz mumkin. P1 mana bu holatga mos keladigan holat, 3-holatda buni V2 hajm deganmiz. Shuning uchun bu yerdagi hajm V2, bosim P1, temperatura esa T2 yoki T3 ular bir. P1 V2 teng M taqsim mu ko'paytirilgan R T2 deyishimiz mumkin. T1 bilan T2 bilan T3 bir-biriga teng. Mana bu tenglamadan siz V2 ni topasiz. Bu tenglamadan T2 ni topasiz. Bu tenglamadan nima topiladi? V1 topiladi. Va o'rniga qo'yib umumiy issiqlik miqdorini hisoblashingiz mumkin. Keling, keyingi masalamiz mahrajdagi kattalikka e'tibor bering. Mahrajda nima qo'yishimiz kerak edi? Issiqlikdan olingan, isitgichdan olingan nima? Issiqlik miqdori. Bu biz uchun nima hisoblanadi? Qayerda issiqlik berganmiz sistemaga, ishchi jismga? Q1 berganmiz, buchi bu ham berilgan. Demak, Q1 plyusda nima hisoblanadi? Q2. Xo'p, endi hisoblaymiz. Natija nima bo'ladi? Birinchi nimani topasizlar? V1 da topamiz. V1 hajmimiz qancha?
Hisoblab ko'ring qani bir hajmni yoki to'g'ridan to'g'ri qayerga qo'yamiz? Navbatga qo'yib chiqaylik. Formulalarni. Tak 5 taqsim 2 V1 hajmni o'rniga nima qo'yamiz? M R T1 taqsim P1 mu P2 minus P1. Bunisida V2 hajmimiz bormi? V2 hajm yo'q, to'g'rimi? T2 temperaturamiz bormi? Mana bu yerga nima qo'yamiz? E'tibor bering. T2 ni o'rniga V1 ni o'rniga mana bu holatni qo'ysangiz nima bo'ladi? Bizda T2 taqsim T1, shundaymi? T2 taqsim T1 P2 taqsim T1. P2 taqsim T1. Demak, bizda nima kerak edi? T2 kerak edi. M taqsim mu R T2 ni o'rniga qo'yasiz. P2 taqsim P1 ko'paytirilgan T1. Natural logaritmda V2 taqsim V1 ni o'rniga esa qanday jarayon edi bu? V2 taqsim V1 ni o'rniga nima qo'yishingiz mumkin? Yani temperatura qo'yishingiz mumkin. T2 taqsim T1 qo'yish mumkin. T2 taqsim T1 va T2 taqsim T1 ni o'rniga esa P2 taqsim T1 qo'yishimiz mumkin. Shundaymi? Mana V2 taqsim V1 izobarik jarayonda. Izobarik jarayonda T2 dan T1 gacha tushadi. Buni o'rniga T2 taqsim T1 qo'yasiz, undan keyin T2 taqsim T1 ni o'rniga T2 taqsim T1 qo'ysa bo'ladi. T2 taqsim nima qo'yasiz? T1. Va mana bu yerda esa nima bo'ldi? V2 noma'lummi? V2 ni o'rniga topishingiz mumkin. Xo'p, hisoblab ko'ramiz. Keling, mana bu qismni endi o'chirsak bo'ladimi? Sovutgichni o'chiramizda qiymatlarni birdaniga topib hisoblab ketamiz. Hisoblab qo'ysak, hozir nima hisoblashimiz kerak? Eng osoni tak. Nima qatnashgan edi bizda? V2 ni topishimiz kerak ekan, uning uchun T2 ni topishimiz kerak. T2 taqsim T1 T2 taqsim T1. Bu yerdan nima topasiz? T2 ni topasiz. T2 topilishi uchun T2 nima qo'yamiz? T2 ni o'rniga T2 taqsim T1 ma'lumotga qo'yamiz. Chunki T2 qatnashgan joyi yo'q. Bizga V2 qatnashgan joyi bor. V2 ni topsak, V2miz M R taqsim mu T1 ko'paytirilgan nima bo'ladi? T2 ni o'rniga mana buni qo'yamiz. P2 T1 taqsim T1. Shundaymi? T2 ni shuni qo'ydikmi? Shunda bosimlarning bittasi qisqarib ketadi. Qisqarsa endi to'g'ri bo'ladi. Bu M R P2 T1 taqsim mu P1 ning kvadrati. Bo'ldi. Hisoblang qancha ekan bu? Hisoblab ko'ring mana hajmni hisoblab ko'ring. Qancha? Massa berilmagan, m taqsim mu berilgan birdaniga. M taqsim mu qancha? 1 mol. Demak, 8,31 ni ko'paytirasiz qanchaga?
P2 o'rniga 0,2 üstü 5 qo'ysangiz bo'ladi birdaniga. 2 üstü 5 300 kelvinmidi? 300 kelvin. Undan keyin mu kerak emas. P1imiz 10 üstü 5, uni kvadrati qancha bo'ladi? 10 üstü 10 bo'ladi. Mana bu bilan bu qisqaradi, 10 üstü 5 qoladi. Bu bilan mana bu qisqarsa 10 üstüda 3 qoladi. Xo'p, 8,31 ni nechaga ko'paytirasiz? Qancha? 8,31 ni 6 ga ko'paytirsangiz 86 litr. Yoki 10 üstida -3. Dastlabki hajmni ham topishimiz kerak ana. Dastlabki hajmni topadigan bo'lsak, mana shu o'ziga topib qo'yamiz. Dastlabki hajm qancha ekan? M taqsim mu'miz 1 mol. 8,31 ni 300 ga ko'paytiramiz. Bo'lamiz 10 üstida 5 ga. Bu qisqaradi. 8,3 ni ko'paytirsak, 8,31 ni 3 ga ko'paytirsak 24 necha? 93. 24,93. 10 üstida -3. Mana metr kub. Unda bizda muammo bo'lmaydi. Hamma narsa topilganda-ya. P1larimiz bor. Issiqlik miqdorini hisoblashimiz mumkin. Bu bir issiqlik miqdorimiz qancha? Hop, 2,5 2,5 ko'paytirilgan m taqsim mu'miz 1 ga teng, r 8,31 ga teng, T1 300 kelvin, bosim 10 üstida necha? 5. Bunisi esa 2 10 üstida 5 dan 1 10 üstida 5 aytsangiz 10 üstida 5 ni o'zi. Bundoq qisqaradi. Hop, 2,5 ni ko'paytirasiz 8,31 ga, ko'paytirasiz 300 ga. Qancha bo'ladi? Qancha ekan? 2,5 ko'payadi 8,31 ga. Bu 20 dan ko'proq son chiqadi. 20 dan ko'proq sonni ko'paytiramiz 300 ga. 600 dan ko'proq. Qancha bo'ladi bu? 600 qancha? 6000. 6000 to'g'ri. 6000 qancha? 6232 deymiz. Joule. Bu dastlabki paytdagi birinchi holatda berilgan issiqlik miqdori. Q2 ni hisoblaymiz. Q2miz m taqsim mu'miz nimaga teng? 1 ga teng. R 8 nechaga teng? 31 ga. Q2miz qancha? Bu esa 2 ketadi, o'zi. Nada, bu o'zi 2. Ko'paytirilgan T1imiz 300. Ko'paytirilgan natural logaritmda 2. Natural logaritmda 2 necha? 1,7. Ln 2. Xo'p, hisoblang. Mana bu 600. 600 ni ko'paytirasiz 8,31 ga. 4,86 chiqdi. Ln 2 ni ko'paytiramiz. Xo'p, bu yog'i qancha? 4,986. Natural logaritmda 2 necha? Tak. 3490. Jami qancha? 3490. Ko'paytirganingizda natija 3490. 3490. 490 javob. Shundaymi? Xo'p, endi nimani hisoblaysiz? Qo'shini hisoblaysiz. Qo'shini hisoblaganda xo'p, 5 taqsim 2 emas. 2,5. P1imiz 10 üstida 5 ni o'zi. 10 üstida 5 ni o'zi. V1 dan V2 ni nima qilishimiz kerak edi? Ayirishimiz kerak edi. V1imiz qancha? 24,93 dan ayiramiz 49,86 ni. Minus 2490. Minus 24,93. Shundaymi? Hop, 10 üstida necha? Minus 3. Plusda yana nima bor? P1 10 üstida 5. 10 üstida 5. Yana bundan buni ayirsak 24 necha?
minusda 24 93 10 ustida minus 3. 10 ustida minus 3 hisoblasak. Xo'p. 10 ustida 5, 10 ustida minus 3 qisqaradi. Mana bu 10 ustida 2. Mana bu qisqarsa 10 ustida 2. Mana bu yerda qoladi. Xullas, ko'paytirasiz. 2,5 ni 24 93 ga qo'shasiz. 24 93 ni 75 qancha bo'ladi? 255. Qancha? 87 255. 87 yu 255. Yaxshi. Bu necha bo'ladi biz uchun? 3. Minusda 87 butun 255. 255. Uni 100 ga ko'paytiramiz, to'g'rimi? O'shanda qancha bo'ladi? 8700 qancha? 8725 joule minusda. Nima qilamiz? Xo'p. Biz nimani hisoblashimiz kerak edi? Suratni, foydali ishni hisoblashimiz kerak. Foydali ishni hisoblaydigan bo'lsak, qancha bu? Foydali ishimiz, ya'ni mana buni yuzasi chiqadi. Mana buni yuzasi. 6232 ni nimaga qo'shamiz? 3490 ga. Keyin mana buni qo'shishimiz kerak. Bu minus. Ayriladi. Qancha bo'lar ekan? 990. Keling, 990 joule deymiz. 997 mayli, taqriban. Mana shunday. Joule. Endi mana bu to'liq isitgichdan olingan issiqlik miqdorini hisoblaymiz. Q1 plusda Q2. Q1imiz 6232, Q2miz qancha? 3490. Qo'shsak 9000 qancha? 722. 9722. 9722 joulga teng. Nima ish qilamiz o'rtoqlar? Xo'p, 997 joule bu bajarilgan foydali ishimiz edi. Uni nimaga bo'lamiz? Isitgichdan olingan issiqlik miqdori. Bo'ling qani qancha chiqadi? 0,1. Tak. Qancha chiqyapti? 10 butun 100 ga ko'paytirganingizda 10,2% chiqyapti. Endi javobimizga nazar solamiz. Taqriban 10%. 9,9. Demak, qayerdadir nima qildik? Taqribiy hisoblashlarni bajardik. Shuni hisobida javobimizdan ozgina nima qildi? Yechim qochdi. Lekin noto'g'ri nima qilmadik? Fikrlamadik. Asosiysi mana bu yerda yaxshi tahlilni olib bordik. Isitgichdan olingan issiqlik miqdori va sovutgichga berilgan issiqliklarni nima qildik? Hisoblashni o'rgandik. Mana masalamiz nima qilindi? Yechildi.